Mana misol uchun sizda bir muammo bor. Men buni qayerdan tushundim? Menda ham qarzlarim boshimdan oshib, tashvishlarim juda ham ko'p bo'lgan davrlar bo'lgan. Ana o'sha davrlarda menga rosa ham qiyin edi va men rosa ko'p o'ylardim. Mening muammoim Donald Trump uchun ham muammomikin? Menimcha u uchun bu muammolar pista pochoq bo'lsa kerak. Menimcha u kuniga mana shunday muammolarning 10 tasini hal qiladi. Men ana shunda bir fikrga kelganman. Demak, muammo katta emas, men kichkina odamman. Qo'shilasizmi? Kim meni tushundi? Bir kuni men xodimlarimdan birini bankka jo'natdim. Kredit olish maqsadida. Bizga rad javobini berishgan. O'shanda kichkina odamlar ekanligimizni tushundim. Banklar yomon emas. Bir kuni men bir odamga tijorat takliflarini yozib berganimda u buni rad etib, mening treninglarimni sotib olgan edi. O'shanda o'zimga hali kichkina odam ekanman degandim. Bu narsalar odamlar seni tushunmaganidan emas, yoki bular ularga kerak emasligidan ham emas. Shunchaki sen kichkina odamsan. Men o'ylab o'z ustimda ishlashim kerak ekanligini tushunganman. Shunchaki o'sish kerak. Hamma muammo bizning o'zimizda. Shuning uchun mana shu 5 kun davomida men sizlar haqingizda gapiraman. Ayrim hollarda men sizlardan qandaydir harakatlarni qilishingizni so'rab qolaman. Siz qanday qilib konspekt qilish va uni o'qishni bilasiz, shundaymi? Juda yaxshi. O'ng qo'lingizni ko'tarib ortimdan qaytaring. Eng qimmat aktiv bu sizning fe'lingiz. Oltin bet deb belgilab qo'ying. Ha azizlar, daftaringizda oltin bet degan joy bo'lsin va u yerga mana shunday deb yozing. Dangasalik qilmasdan yozing. Eng qimmat aktiv bu mening fe'limdir. Do'stlarim, sizning fe'lingiz sizning eng qimmat aktivingiz hisoblanadi. Ayrim odamlar shunday deydi. Mening fe'lim shundoq ham yaxshi-ku. Bilasizmi, odamlar hech qachon o'zini yomon deb bilmaydi. Hamma odamlar shunday fikrda.